السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ustoz pashshaning bir qanotida zahar bo'lsa ikkinchi qanotida shifosi bo'ladi agar taomingizga pashsha tushgudek bo'lsa olib tashlashga shoshilmay uning ikkinchi tarafini ham botiring degan mazmundagi hadisni o'qigandim nimadir bo'lib shu mavzu haqida gap chiqib ketib atrofimdagilar kulishdi pashsha jirkanch axlatxonalarda yuradiku uni botirib olamizmi deb mazax qilishdi hadisni esa sahih emasga chiqarishdi savol bu hadis haqiqatdan nosahihmi agar sahih bo'lsa hukmi qanday va qay holatlarda bu hadisga amal qilsak o'rinli bo'ladi assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh pashshaning bir qanoti bilan taomga tushsa ikkinchi qanotini ham botirib olingda olib tashlab keyin taomni yeyavering degan ma'nodagi mazmundagi hadis bor buning sahih yoki nosahihligi muhim emas bu yerda masxara qiluvchilarni o'shanaqa hadisning sahih yoki nosahihligini bilmasdan turib mazah qilishligi muhimdir olloh subhanahu va taoloni rasuli bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan ho ha sahih hadis bo'lsin ho ha zaif bo'lsin ho ha, xoxat ha, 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 had hadis bo'lsin ho ha, mutavotir hadis bo'lsin uni ustidan mazah kulib mazax qilib kulganlarni iymoni o'zida turadimi yoki iymon chiqib ketadimi ana o'shani o'ylashlik kerak payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam man kadiba mutaammidan ya'ni kim men nomimdan yolg'on gap to'qisa o'zining o'rnini joyini jahannamdan tayyorlaversin dedilar ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning aytgan aytmagan hadislarni aytdi desa yoki aytgan so'zlarini aytmadi deyishlik ham xuddi shunday hukmda bo'ladi payg'ambar alayhissalomni bir so'zini aytgan bo'lsalar aytganlarini bilmasdan turib sani aytayotganing nosahih bo'lsa kerak deb agar masxara qilib kulayotgan bo'lsa albatta iymonni yangilab olishlik kerak bu payg'ambar alayhissalomni masxara qilib kulish bilan barobar hozirgi paytdagi butun asbob uskunalar texnikalar rivojlangan paytda o'sha pashshaning ikkinchi tomonida ya'ni ikkinchi qanotida antibakterial narsa bor ekanligini haqiqatdan payg'ambar alayhissalomni aytgan so'zlari haq ekanligini isbotlab olimlar shuni tekshirib ilmiy ish qilib yoqlab butun dunyoga jar solyapti payg'ambar alayhissalomni o'sha paytdagi aytgan so'zlarini haq ekanligini sal ani kulayotganlar bir izlab ko'rsalar internetdan qarasalar shuni topadi ovqati yo'q qorni och o'tiribdi dasturxonga taom olib keldi uni to'kib yubormasinda mana shu ishni qilsin deb payg'ambar alayhissalom yengillik ma'nosida o'z ummatini isrofdan qaytarishlik va e, och qolganlar taomni to'kib tashlamasdan qorniga bir narsa kirsin degan ma'noda uning foidasini yani aytganlar endi buni masxara qilib kulayotganlar aslida payg'ambar alayhissalomni masxara qilayotgandek bo'ladida de, o'zining payg'ambarning ustida masxara qilib kulganlar payg'ambar alayhissalomni zamonalarida qanday ahvolga tushganlarini bir o'ylasinlar olloh asrasin agar payg'ambar alayhissalom mana shu so'zni aytganlar deyilsa u zaifmi yoki sahihmi uni masxara qilib kulishlik kerak emas iymonini o'ylash kerak ho'p agar sahih bo'lib qolsa nima bo'ladi osha kulganlar uni zaif deb kulayotgan bo'lsa o'sha sahif bo'lsachi agar sahih bo'lmasdan zaif bo'lsayu zaifligi payg'ambar alayhissalomgacha misol uchun yetib bormagan bo'lsa haqiqatda rasululloh aytgan bo'lsalarchi bu zaif hadisni rasululloh haqiqatdan aytmadilar degan gap yo'q zaif bo'lsada lekin aytgan bo'lishi mumkin degan ma'no bor mavzu hadislar bor to'qima hadislar bor uniku mayli endi bu to'qima desangiz lekin zaif bo'lsa ham mushtahid ulamolarimiz shariat hukmida o'sha işte zaif bo'lsa ham olishlikka e, fatvo berishgan ba'zi hadislarni zaif ekan deb uni ustidan masxara qilib mutlaqo mumkin emas la ilaha illalloh muhammadu rasululloh sollallohu alayhi vasallam iymon keltirib olsinlar ikkinchi bor unaqa e, hadisni hali bilmasdan turib bu shunaqa ekanmi pashshani haligi axlatxonada yotgan bo'lsa axlatxonadan chiqqan bo'lsa uni biz ovqatga botirib olib yeymizmi deb masxara qiluvchilar payg'ambar alayhissalomni hattoki mustahabni qanday o'rgatganliklarini eng jirkanch narsa bo'lsada lekin o'sha axlatni qanday tozalashlikni erinmasdan o'rgatganlarini o'ylasinlar bu oddiy bir pashshaning narsasiku insonning najasi qanday chiqsa qanday uni tozalashlikni o'rgatgan zot nahotki bitta pashshani o'rgatib qo'ygan bo'lsa shuni masxara ustidan kulish kerak Alloh asrasin payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning aytgan hadislariga odamlar mushtoq bo'lib eshitishgan uni yiqqanlar ulamolar hammalari jamlanib u haqida qancha e, qancha ilmiy ishlar qilishgan Ha, e bular masxara qilib kulishlikdan charchamayaptilar shu bilan avvora. o'shaning uchun hadis deganda payg'ambar alayhissalomni so'zlarini eshitayotgandek eshitishlik kerak tinglash kerak kulishdan avval o'ylashlik kerak men nimani ustidan kimni ustidan kulyapman deb alloh tavfiq bersin hidoyat bersin ana o'shanaqangi e, har bir gapning ustidan kuluvchilar masxarabozlarni parvardigor o'zi rushni hidoyatiga boshlasin boshqa gap e, yo'q